Bahrom aka. Labbay. Sizga bir gapni aytmasam bo'lmaydi. Qiziq. Nima ekan? Jiddiy gap. Sizga hech nima va'da bermagan bo'lsam ham, bu haqida aytmaslikni noto'g'ri deb o'ylayman. To'g'ri, va'da bermadingiz, lekin iltimos, oxirgacha eshitsangiz. Bo'lmasa gapira olmay qolaman. Xo'p, mana chimman. 2 hafta avval uyimizga sovchilar kelgan edi. Otamning yaqin do'stlarini ayollari o'g'illariga so'rab. Ha. Avvaliga bunga katta e'tibor bermadim. Rad javobi berib o'rganib qolganman. Lekin kun sayin bu mavzu oilamizda eng muhim mavzuga aylanib qoldi. Buvimning ancha mazalari yo'q. Qo'ymayaptilar o'limimdan avval nabiramni to'yini ko'ray deb. O'zingiz nima deyapsiz? Yo'q deganim bilan hech kim eshitmayapti. Onangizga ayting iltimos. Ko'nglim yo'q deb ayting. Shuncha yil ko'nglingga qaradik. Agar o'zing o'ylamasang baxtingni mana biz o'ylaymiz deyaptilar. Yaxshi. Endi nima qilmoqchisiz? U odamda ko'nglim yo'q rostdan. Boshi berk ko'chaga tiqib qo'yishdi. Bitta savolim bor. Mayli. Menda zarracha bo'lsa ham ko'nglingiz bormi? Umida? Nima deyishimni xohlayapsiz? Ha deyishingizni. Bilasizmi qanday vaziyatga tushdim? Qanday? Mayli, qo'yavering. Ayta qoling endi. O'zimni ha yo'q o'yiniga tushib qolgandek his qilyapman. Gulim. Bahrom aka. O'zingizmisiz? Ha, o'zimman. Qanchadan beri gaplashamiz. Aniq gap yo'q. Jonga tegdi mavhumlik. Sevaman sizni juda ham. Agar boshqasiga tegib ketsangiz, bir umr armonda o'tishim aniq. Bahrom aka, iltimos. Endi siz oxirgacha eshiting. Shu hafta uyimdagilar boradi sizlarnikiga. Kasalxonadan chiqqanimdan keyin esa to'yni tezlatamiz. Bir savol bersam maylimi? Bering. Meni roziligimcha. Menga turmushga chiqasizmi, gulim? Oyim chaqiryaptilar. Indamay ketmang. Javobingizni kutyapman. To'g'ri, hozirgi sharoit g'alatiroq. Kasalxona to'shagida yotib, sevgi sihor qilaman deb o'ylamagandim o'zim ham. Sharoitning ahamiyati yo'q. Unday bo'lsa ayting, menga turmushga chiqasizmi? Kechroq gaplasharmiz. Siz ha, yo'q o'yliga tushganday bo'lsangiz, men o'zimni nikoh o'qiyotgan kiyodek his qilyapman. Mayli. Uchinchisi halol. Umida, menga turmushga chiqasizmi? Kelajagimni har bir kuni siz bilan o'tishini xohlayman juda ham. Umida. Umida. Sukunat alomat rizo. Shundaymi? Siz menga juda ham keraksiz. Mayli, Bahrom aka kech bo'ldi. Uyimdagilar urushishadi hozir ko'rib qolishsa gaplashayotganimni. Mayli, yaxshi dam oling. Alloh shifo bersin. Rahmat, boringizga shukr. Sevgi izhori qanday, qaysi sharoitda aytilishi muhim emas. Muhimi chin dildan, chin yurakdan chiqqan bo'lishidir. 101 qo'ng'iroq audio serialining ushbu qismi namuncha qisqa degan savollar tug'ilgan bo'lsa, bu savolga hattoki o'zim ham javob topib bera olmasam kerak. Chunki Bahromni kasalxonada yotgan holda Umidaga sevgi izhor qilib, turmushga chiqishini taklif qilishini hattoki o'zim ham tasavvur qilmagan edim. Zone X. Asl haqiqat, asl jamiyat. 20-qism tugadi. Muallif Bahrom Muhammad.